Haftalik ob-havo ma'lumoti. Assalomu alaykum, aziz tomoshabin. Ushbu xabar boshqalarga ham yetib borishligi uchun video ostiga bir dona layk bosib, bizga obuna bo'lib qo'ying. 24 fevral kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Buxoro, Navoiy va Toshkent viloyatlarida ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, shimolda ba'zi joylarda qor bo'ladi. Respublikaning qolgan hududlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat foni deyarli o'zgarmaydi. 25 fevralda shimoli-g'arbiy hududlarda va cho'l hududlarda, 25 fevralda kechga tomon va 26 fevralda respublikaning ko'pchilik viloyatlarida yomg'ir yog'adi, shimolda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Havo harorati 26 fevralda 8-11 daraja iliqqacha, shimolda 2 daraja sovuq, 3 daraja iliqqacha pasayadi. 27 fevralda respublika hududi bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi, faqat Farg'ona vodiysi viloyatlarida kechasi ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Havo harorati 2-3 darajaga ko'tariladi. Tog' oldi va tog'li hududlarda 24-26 fevral kunlari vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. 26 fevralda ayrim joylarda kuchli bo'ladi. Shamol 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Respublika bo'yicha ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayadi. 25-26 fevralda ayrim joylarda ba'zida 20-25 metr sekundgacha kuchayishi. 25 fevralda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Poytaxtimizda 24 fevralda kunning ikkinchi yarmida biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Harorat kechasi 4-6 daraja iliq, kunduzi 14-16 daraja iliq bo'ladi. 25 fevral kuni faqat kechqurun yomg'ir yog'ishi mumkin. Harorat kechasi 7-9 daraja iliq, kunduzi 16-18 daraja iliq bo'ladi. 26 fevralda vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Harorat kechasi 5-7 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. 27 fevralda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 3-6 daraja iliq, kunduzi 12-15 daraja iliq bo'ladi.